barcha uchun barobar, biroq qo'shtirnoq ichidagi ayrim kimsalar o'z manfaati uchun taqiqlangan psixotrop dori vositalarini yurtimizga noqonuniy olib kirishga va pullashga urinmoqdalar. Farg'ona viloyatida Uddabron og'ufurush mazkur dori vositalarini 2400 AQSh dollariga pullayotgan vaqtida tegishli organ xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Farg'ona tumanida yashovchi fuqaro Abdullayev shartli ismi maqsud bo'lgan Qirg'iziston Respublikasi fuqarosi bilan oldindan jinoiy til biriktirib, bir guruh bo'lib, kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni kontrabanda qilish yo'li bilan muomalaga kiritishga o'zaro kelishishadi. Maqsud tomonidan qo'shni respublikadan Farg'ona tumaniga bojxona nazoratini chetlab olib o'tilgan 190 dona Tropikamid hamda 1120 dona Regapen nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini qabul qilib oladi. Ertasi kuni viloyat bojxona boshqarmasi viloyat davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir orqali Abdullayev bir kun avval qabul qilib olgan kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni shartli xaridorga 2400 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida qo'lga olinadi. Kuchli ta'sir qiluvchi dorilar esa ashyoviy dalil tariqasida olinadi. Mazkur holat yuzasidan yuritilgan jinoyat ishi Farg'ona tumani sudida ko'rib chiqilib, sudlanuvchiga nisbatan jazo muqarrarligi ta'minlandi. Sudlanuvchi Abdullayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 28/246-moddasi 1-qismi hamda 251/1 moddasi 3-qismi bilan aybli topilib, unga 7 yil 2 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Sudlanuvchidan ashyoviy dalil tariqasida olingan kuchli ta'sir qiluvchi dorilar yo'q qilish belgilandi. Islom Nishonov, Iqbol Yusupov, Farg'onadan.